Oltinchi savol. Demak, triftor xlor bilan tetraftor ksenoni bor ekan. Markaziy atomning gibridlanish turini so'rayapti. Mana bu xlor atomi ftor bilan birikibdi. 3 ta ftor atomi bilan birikibdi. Bitta, mana bu bitta, mana bu bitta. Keyin xlor bilamizki 7-guruhda joylashadi. 7-guruhda joylashsa tashqi qavatida 7 ta elektron bor. Demak, mana bir juftda, mana ikki juftda, ikkitasi, mana uchtasi qatnashdi. Mana 4, 5 ta, mana bu 6 ta. Bilamizki, mana bu ikki juftlari bog' hosil qilishda qatnashmagan elektronlar bo'ladi. U ham gibridlanadi. Gibridlanishi mana bu S bo'lsa, bu P, P, P. P'lar bo'ldi. 3 ta echika bormi? 3 ta P bo'ladi. Deymiz 5 ta echika bo'ladi, 5 tagacha bo'ladi. Qolgan tomoni D. Demak, gibridlanishi sp3 d1 ekan. Keyingisi ksenon tetraftarit deyilibdi. Ksenonniki mana ksenon 4 ta ftor bilan biriktiraman. Mana bitta, ikkita, mana 3 ta, mana 4 ta. Qolgan 8-guruhda joylashib 8 ta elektron bo'lishi kerak. Qolgan 2 jufti bog' hosil qilishda qatnashmagan. Mana 2 jufti bog' hosil qilishda qatnashmagan. Mana S desak bu P bo'ladi. Bunisi ham P bo'ladi. Bunisi ham P bo'ladi. Qolgan mana bu ikkalasi D, D. Demak, sp3 D2 ekan. Mana. Qaysi javob ekan? B javob ekan.